Biz narxi qiziqdi odamlar baribir hozir buni to'g'ridan to'g'ri olib qo'ysak, narxi necha pul ekani qiziq qoladi. Narx qanaqa bo'ladi ko'rganmiz, ko'rishingiz mumkin, juda ham sifatli, svetda yaltiraydi. Polni yopishtirgan joyimda. Xo'p, aziz do'stlar, biz ko'rsatishda imkoni bo'lmadi deb aytib o'tdik videoda. Aka yuring uzoqroq bo'lsa ham shu ko'rsataylik bir magazinni qilganmiz. Shuni ko'rsataylik, gap isbot bilan bo'lsa-da shu magazinga keldik. Qiziqtirsa ishlab chiqarib ko'rsatib beramiz o'rganmoqchi bo'lganlarga. Bu bir martalik kelib o'rganib ketgandan keyin doimiy biz qanaqa yangilik chiqarsa o'sha Barchangizga assalomu alaykum. Sizlar Ruslan o'z kanalini tomosha qilyapsizlar. Sizlar bilan har doimgidek men Ruslan Mo'minovman. Aziz do'stlar, bugungi videomiz mutlaqo bir boshqacha. Eng so'nggi fason gipki komment to'g'risida gaplashamiz. Bu travertindan keyin chiqqan yaltiroq toshlar, to'g'rimi? Yaltiroq toshlardan tayyorlangan mana bu har xil rangidan bo'lgan mahsulotlarni ishlab chiqarilayotgan shu markaziy turimiz. Kimga kerak bo'lsa, ekrangizga qo'yilgan telefon nomerlar bijizga qo'yilmagan, telefon qilasizlar. Uyingiz uchun mana shunday mahsulotlarni olishingiz mumkin. Keyingi videolarni ko'rish uchun kanalning nomini nima dedingiz? Das Uzub. Das Uzub mana shu qo'yaman nimasini, rasmini mana shu Das Uzubga o'tib hammasini to'liq ma'lumot olaverasizlar. Endi biz qo'limizdan kelgancha yordam berishga harakat qilamiz baribir ham. Agar qandaydir kamchiliklar, qolib ketgan nimalar bo'lsa, Das Uzubdan qidirib topa olaverasizlar. Biz videoni boshlaymiz. Sizlarga to'liq hozir tushuntirib beradi akalarimiz o'zi. Mana shularda buni tushuntirsangiz razmerini, keyin uyda qaysi tomonlariga qo'yiladi, tashqi tomonga ham, ichki tomonga ham to'liq hammasini tushuntiring. Yana agar qolib ketgan nimalar bo'lsa, Das Uzubdan ko'raveradi deb aytdik. Ko'rishaveradi. Instagramga ham bor ekan, Telegramga ham, Das Uzub hammasi. YouTube kanali, hamma kanalimiz bor ekan. Hozir boshdan tushuntirib o'tishga harakat qilaman. Bu fasadni bitta olib ko'rsatib o'zbekcha fasad uchun aboylar bilan. Gipki kamen deyiladi, o'zbekchada egiluvchan tosh. Egiluvchan tosh. Bu o'sha eng qiziq bo'lgan jihati bu egiladi, xohlagan yuzada qavarib yuza bo'lishi mumkin, aylana yuzalar bo'lishi mumkin, burchakli yuzalarda hammasida bemalol foydalanib ketsa bo'ladi. Bu mana shu hammasi zakazga chiqqan. Mana bu dushovaga qo'yilgan variantlar. Mana bu sokinlar uchun zakaz bo'lgan. Mana bular oshxonaga qarshiga zakaz bo'lgandi. Mana markatoniga har mana bu bitta akamiz uyda bo'lgandi. Bu ham o'zi shunaqa fasonda qoqladi. Mana ko'ring, juda ham ajoyib chiqqan. Bo'lmasa bu gapingizni ham to'g'rilab, dushovoy, tashqi tomon, ichki fason, tashqi fason hammasi ketaverar ekan. Shunaqa. Buni hozir afzalliklarini aytib o'taman. Qayerda bo'ladi, qayerda bo'lmaydi, o'zingiz bilib olishingiz mumkin. Bu birinchi o'rinda yorug'larning dars ketishini oldini oladi. Mana bu orqasida stikla hovuz dedi, shisha tola. Shisha tola bu devorlarni dars ketishi asraydigan. Mana Qozog'istonda, Rossiyada ko'p foydalanishadi. Bu so'g'ning tagidan shu shisha tola yurg'iziladi. Bu yopishtirilganda o'sha devor dars ketmaydi. Trishina bo'lib, travertinlardan yorug' tushyapti-ku. Trishina ketsa ko'rsatmay turadi. Kichkina trishinalarni yopadi, o'sha trishina ketmasligini, kichkina yorug'larni ushlab turadi mustahkam. Ikkinchidan bu klin tarkibida namga sho'rga qarshi pigmentlar qo'shiladi. O'sha namga sho'rga qarshi qo'shilgandan keyin o'z navbatida bular o'zida nam ushlamaydi. Sho'r bu oq bo'lib qoladi devorlarimiz. Ayniqsa o'sha o'zimiz joylarda sho'rlik joylar oqarib qolmaydi. Hozir buni biznes qilaman degan aka-ukalarimizga o'rgatasizlar to'liq. Buni hozirgi kunda biz keng qamrovda ishlab chiqaryapmiz. Katta partiyada hozir ham 350 hozir ko'rsataman. Tayyor mahsulotlar bor. 350 kvadrat zakazimiz chiqarib, undan keyin 300 kvadrat zakaz bor. Xudo xohlasa, ketma-ketlikda hammasi chiqarib borilyapti. Undan tashqari ham shu biznes qilaman, shundan daromad qilaman deydiganlar bo'lsa, bemalol qo'limizdan kelgancha bor bilimimizni o'rgatyapmiz. Noldan o'rgatiladi. Hamma xomashyolar, qayerdan nima olinishlari, hamma sirasi bilan o'rgatiladi. Mana o'sha har xil bu g'ishlik variantlarimiz. Yana bir qancha usullar bor. Mana yaxlit tushirish yopishtiradigan. Yana yangiliklarimiz o'rtada mana oldin sitkalik variant edi. Endi stikla qog'ozni ustida qo'yiladigan variantlari chiqqan. Bir yopishtirishda yarim kvadratda yopishtirib ketiladi. Ustalarimiz juda ham oson bu. Hozir eng kattasi nechiga chiqyapti bu? Hozir tayyormi? Hammasi 1.60 chiqadi. 1 metrga 60 sm. Mana qolipimiz. Qolipga mana shu qum tashlangan, qo'lingizda qum. Qummi? Qum. Mana shu qumdan peshat tashladimki buni. Endi to'g'ri olamiz. Qum holati. Keyin yopishtirlar qog'ozda. Qumdan o'sha peshat olinadi. Bu xohlagan usulda chiqarsa bo'ladi, xohlagan dizaynda. Yana
zakazga qarab chiqaraveramiz. Zakazga qarab, aziz do'stlar, ekraningizga qo'yilgan telefon nomerlar bejizga qo'yilmagan. Kimdir biznesni o'rganmoqchi bo'lsa, biznes yo'nalishiga ketasiz. Agar uyim uchun uyimni chiroyli qilib so'nggi fasonda remont qilaman desangizlar, bemalol telefon qilib akalar bilan gaplashib, manzilda aytib o'tib ketaylik. Manzilda aytmaymiz. Qashqadaryo viloyati Kitob tumani. Kitob tumani, xullas telefon qilsangizlar, lokatsiya tayinlab topisha olasizlar mana. O'zlaringiz yo dastavka qilib yetkazib berasizlar mana zakaz. Yetkazib berish xizmatimiz ham bor. Yetkazib berishchi. Yetkazib berish xizmati ham bor. Toshkentgacha o'z dastavka qilib beramiz. Hamma viloyatlardan zakaz olyapmiz. Ha, sizni o'zi chiqarishdan hojati yo'q. Endi qiziq uchun chiqaramiz. Odamlar ham so'nggi fason uchun. Toshkentga agar nima qilgan bo'lsangiz. Mana devorga yopishtirilgan variant. Bu ham bitta magazin zakaz bo'lgan. Hozir borib ko'ramiz o'sha qo'yilgan magazinni. Birinchi chiqarganimiz o'zimiz yopishtirib, devorga ko'rganmiz. Ko'rishingiz mumkin, juda ham sifatli. Svetda yaltiraydi. Polni yopishtirgan joyimda, ko'ramiz. Polni yopishtirgan kichik magazinimiz bor, o'sha magazinni ham ko'rsatamiz. Hozir borib ko'rsataman. Bunaqa har xil fasonda chiqarsa bo'ladi. Xullas qalom zakaz qaysi did yoqsa zakazga, qanaqa rang yoqsa aytilganday qilib polga tashlab ko'rsatiladi. O'sha ma'qul shuni ishlab chiqarib bersa, aytilgan kvadratda ishlab chiqarib beramiz. Keyingi xonalarni ham tanishtirib o'taman. Bu mahsulotlar turli ko'rdingizlar. Mana quritish jarayonida turadi. Ular quritishga turadi. Bular bir kun davomida quriydi. Yaxshi klik kuchini oladi. Ichkaridan bu yoqdan olamiz. Ikki xonaga tosh. Mana toshlar. Ha, toshlar kelyapti mana shunday. Har xil Toshlar oq ko'rinishda keladi aslida. Shuni ham aytib o'tishim kerak, bu toshi faqat butun respublika bo'yicha o'zimizda Qashqadaryo viloyat Kitobda ishlab chiqariladi. Buni o'zimiz akalarimiz ishlab chiqaradi. Bu nima? Marvar toshmi nima? Bu o'sha mramorni kroshkalarning maydasi. Buni ham har xil fraksiyalarida bor. Buni o'sha shogirdlarimizga o'zimiz dastavka qilib yetkazib beramiz. U kelib avvalo buyurishmaydi. Qoraqalpoqdan ham ba'zi shogirdlarimizga ulargacha ham o'zimiz yetkazib beramiz. Shunaqa fraksiyada tosh kerak dedi, biz o'zimiz chiqarib jo'natamiz. Dastavka xizmatlari bor tosh bo'yicha ham. Bundan tashqari ularni xohlagan rangga, mana shu ko'rib turganingizda xohlagan rangga bo'yab olamiz. Ha, zakazga qarab. Zakazga qarab, bular hozir chiqarilavergan shunday. Xohlagan rangga bo'yab, xohlagan nima deydi? Didiga mos qilib chiqarib beramiz. Bu rangli toshlar. Mana bu bizning yana bir yangiligimiz. Hali bu hech kim ishlab chiqarganini ko'rmadim. Bu shunaqa zakaz bo'lganda 3D fasonda eshik derazalarning yonlariga 3D fasonda o'zini tiyagaga sifatilganda mana shunaqa ishlab chiqarib boshladik. Bu xohlagan ko'rinishda, xohlagan naqshda bo'ladi bu ham. Tashqi tomonga, tashqi tomonga. Sizga ko'rsataman, rasmlarni juda ham chiroyli chiqadi. Shunday ham chiroyli ko'rinib turibdi, buni qarang mana. Shunday ishlab chiqdi. Xohlagan rangga kelishtirib tashlab beraversa bo'ladi. Mana shu hammasi gipki kamin, egiluvchan tosh. Bu egiladi, bemalol ishlatishga qulay. Yopishi juda yaxshi. Juda yomg'irga qo'porilib, narsalar bor. Bemalol chang bo'lib qolishi bor, baribir o'zimiz qishloq sharoitda, dog' bo'lishi bor. Uni bemalol suv sepib, yuvib, cho'tka bilan ishqalab tozalab qo'yib ishlataveradi. Xuddi mramordek gap ekan. Mramordek gap. Shu bekorga mramorni kroshkamiz, bu egiluvchan tosh, mramor kroshkasi bemalol yuvib. Aziz do'stlar, shu kecha kunduz mana shu 2022-yilning 1-may sanasi bilan narxini aytib o'tadi ekan. Men ko'p savol berdim, narxini ayting. Shu chislo bilan narxi kvadrati 38 mingdan chiqyapti hozir. 38 ming aboylik varianti, 45 mingdan g'ishlik varianti. Fasoniga qarab, o'zgarib ketadi. Eng balandini ham aytib qo'ying, shu kecha. Eng balandi 60 minggacha bu yerga ko'rsatib o'tgan tayyor. 60 mingdan 38 mingdan 60 minggacha chiqyapti ekan aziz do'stlar. Faqat 1-may sanasiga qadar. Endi bu nima deydi? Keladigan mahsulotlar arzonroq kelsa narxi ham tushadi. Keladigan mahsulotlarning tannarxiga bog'liq. Juda ham ajoyib bo'lib chiqqan. Aytib o'tdingiz, zo'r bo'ldi-da. Bo'lmasa kommentariya yozadi odamlar, mana narxini necha pul ekan, ruslar narxini aytibsan. Xo'p, aka, endi buni tanishtirdik, narxlarni aytdik, fasollarni aytdik. Fasollar hammasi har xil chiqaverar ekan zakazga qarab, razmerni aytdik. Yangi biznesni boshlayman deganlar, o'zingizni bir maslahatingizni berib o'tsangiz yaxshi bo'ladi. Bu biznesni boshlayman deganlarga birinchi o'rinda maslahatim, iloji boricha endi o'ziga, sharoitiga qarab qiziqsa tezroq boshlash kerak. Chunki ayni damda
fasadni ishlab boshlangan. Ularimiz ancha ishlab qo'ygan, zakazlarimiz ko'p. Bundan tashqari buni yana ishlab chiqaruvchilarga, yana nima deydi? Hozirgi kunda ishlayotganlarga ham bir maslahatim yoki o'rganmoqchi bo'lganlarga maslahatim. Hozir juda ham ko'payib ketdi. Internetga kirsak, gigikani o'rgataman deydiganlar ko'payib ketdi. Ha, yolg'onchilar ham bor bunmi? Bu narsada masalan aynan o'zimizga bo'ldi. Bizlarda kelib mahsulotlarimiz hammasini rasmga olib, bizdan ma'lumot olib ketdi-da, o'rtada 2 hafta, 3 hafta o'tib yana qarasam internetda bizlarning rasm turibdi. O'zimiz ishlab chiqaramiz, o'rgatamiz deydigan. Buni retseptini so'rasa, qanaqa ishlaysangiz, o'zi hali shunchaga ega emas. To'liq. Shunaqalar ham ko'payib ketdi. Buni nima demoqchi, o'rganadigan bo'lsa, ishonarli odamlardan o'rgansin. Ma'lum zo'r mutaxassislar O'zbekistonda yaxshi ishlab chiqarayotganlar bor. Bemalol o'shalardan o'rgangani ma'qul. Buni chunki sinab ko'rish kerak. Shunchaki nima deydi? Oldi qochdi bilan boshlab bo'lmaydi. Bu katta biznes. Xudo xolasa ancha yaxshi natijalarga erishdik. Men boshlaganimizda 5 oy 6 oy bo'lgan bo'lsa, shu yerning o'zida 4 ta oila bemalol kunimiz ko'ryapmiz. Masalan, Rossiyaga ketmasdan ishchilar olganmiz, Rossiyaning pulini kiryapti, 2 barobar topilyapti shu yerda. Yaqinda mana dastavka xizmatiga yangi Damas oldik. Damas mashina oldik. Xudo xolasa birinchisi, yana etap boshlanadi. Shu oyning o'zida sizga aytib o'tib, Toshkentdan Xudo xolasa niyat qilyapmiz ikkinchi seximizni ochishga. Juda ham ko'p chaqirishyapti Toshkentga, kelib shu yerda ishlaydigan hamkorlar ham ko'p chiqyapti. Buni nima demoqchiman? Bu narsa sifatini o'ldirib qo'ymas kerak. Shunchaki yolg'on informatsiya bilan yoki to'g'ri kelmaydigan biz asharotimiz to'g'ri kelmaydigan retsept bilan klient tayyorlab yoki sifatsiz mahsulot chiqarib xalqqa nima deydi? Antireklama qilib qo'ymaslik kerak. Bu haqiqatan ham o'sha aytilgan garantiyasini chilab beradi, aytilgan fasonda, aytilgan nima deydi? Sifatda bo'ladigan narsa. Shundan iltimos qilmoqchimanki, o'sha sifatini o'ldirib, gipkani bo'lmas ekan degan nima deydi? O'sha antireklama qilib qo'ymasin. O'shani iltimos qilib qolardim. Bo'lmasa sizlar bunga garantiya berasizlar, to'g'rimi? Boshqalarga endi misol uchun olmoqchi bo'lsangiz, azizlar birovni maqtashmas, narsa qilishmas. Xo'p, mana shu kitob tumaniga kelib, ekraningizga qo'yilgan telefon nomerlarga murojaat qilsangiz, garantiya berar ekan bular ishga. O'zlaringiz kim masalan nima fasonda ishlab chiqarish qiziqtirsa, masalan mana bu pul qiziqtiradi, boshqa pul qiziqtiradi. Bizda hammasi bu yerda o'sha internetga qo'yib yuboradigan rasmlarimizdan birovdan o'g'irlab qo'yilmagan. Hammasi o'zimiz ishlab chiqarganlarimiz. Masalan bitta fason ishlab chiqarish uchun ham biz o'sha mehnat qilganmiz, boshqa narsa qilamiz. O'sha nima bizga ishlab chiqarishni qiziqtirsa, ishlab chiqarib ko'rsatib beramiz o'rganmoqchi bo'lganlarga. Bu bir martalik kelib o'rganib ketgandan keyin doimiy biz qanaqa yangilik chiqarsa, o'sha yangiliklarni doimiy o'rgatib boramiz. Xo'p, o'rganishga o'rgandi. Endi bu biznesni boshlashdan oldin necha pul sarmoya nima kiritish kerak? Shuni ham aytib o'tsangiz yaxshi bo'lardi deyman. Bu hamma sharoit har xil. Masalan, ko'rib turibsiz, sujilkalar oddiy, mana soch turlar, oddiy. Opish agar sotib oladigan bo'lsa, bir 20 million, 25 million atrofida boshlasa bo'ladi. $2000 $2000 atrofida primerda boshlasa bo'ladi. Agar o'zidan chiqadigan bo'lsa, ya'ni ham arzonlashib, 1,5 ming atrofida ham masalan kelyapti shogirdlarimiz, kimdir o'zida meshalkasi bor, kimdir o'z tayyor sexi bor, yana qo'shimcha bu ishni qilmoqchi. Ularga juda ham arzonga tushadi. $1000 bilan ish boshlasa bo'ladi. Bemalol. Buni keyin o'sha mana sizga necha metrga necha metr bu xonangiz? Bu xonamiz 8 metrga 320, 3,5. Opishi nechta xona kerak buni o'rganish uchun? Ish boshlash uchun bitta xonadan ham boshlasa bo'ladi. Bitta xonada bemalol hamma ishni ishlab chiqarsa bo'ladi. Uni sharoitlarni ko'rsatamiz. Endi qo'shimcha meshalga boshqa narsalarni tashqari nima deb peshevon bo'lishi mumkin. Tashqarida qo'yib ishlatsa bo'ladi, pullarimiz qoldi. Endi bizda ko'rdingiz, aynan sex shu uchun qilingan. Xonalarimiz ko'p, hamma narsani o'zini adil xonasiga joylashtirganmiz. Undan tashqari yana buni menga ma'qul tushgan tomoni ish boshlashimga bunga gaz kerak emas. Elektr energiya juda kam sarf bo'ladi. Endi o'sha nima deydi? Meshalga ishlatishga yoki mikserlarni ishlatishga elektr energiya kerak. Bunga ortiqcha masalan elektr energiya sarfi yoki bo'lmasa gaz kerak bo'ladigan jarayon yo'q. Bu bir 90% ishi o'sha qo'l mehnatiga asoslangan. O'zi bu Germaniya texnologiyasi asosida Rossiya o'rganilgan, Rossiyadan o'zimizga kirib kela boshladi. Eng qiziqarli bo'ladigani o'sha Germaniyada ham Rossiyada ham hammasi qo'l mehnati bo'lgan. Mana tabiiy chiqqani uchun buni chizishni iloji yo'q masalan. Chizsa ham bitta chiqish mumkin-da. Hammasi tabiiy tashlanadi. Tabiiy jarayon bo'lgani uchun qiziqish katta o'zimizga. Tabiiy buni shunday qo'yib shuni chiqib qoladi. Tabiiy. Endi o'zlarimiz yo'l-yo'riqlari hammasi o'rgatiladi. Bu tabiiy masalan, xullas chizilmagan, qo'lda chizilmagan.
uy sharoitiga xullas bitta xona bo'lsa bo'layotganda. Uy sharoitida boshlanishiga bitta xona bo'ladi. Agar keyinchaligini rivojlanib ketsa, bemalol katta sexlar qilib, joylarni ko'paytirib, yana ham ish davom ettiraversa bo'ladi. Boshlanishiga bitta xona bilan bemalol. Xo'p, mana aziz do'stlar, yetkazish xizmatlari bilan DAS fasadniy oboy kepki kamin mana shu Damas xizmatingizga bo'ladi. Bitta zakaz qilgandan nomerlar, mana shu nomerlarni boshidan oxirigacha qo'yib qo'yamiz videoda. Mana tashqi tomoniga sexni o'zi yopishtirib ham qo'yibdi. Vibrni ham ko'rsatdi. Vibrlarni yaqinlashtirib ko'rsating mana. Xohlagan fasonda ichkaridan ko'rsating endi. Nimalarni, fasonlarni, xullas ko'nglingizga o'tdigan fasonni tanlaysiz, aytasiz. Ana bu meshalkalarni bir ko'rsataylik. Meshalkalarni yuring, ko'rsataylik. Biznes boshlayman degan aka-ukalarimizga. Ha. Kaltillab turaveradi, mana qancha bir yuvsa ochilaveradi, ha. Bir yilcha bo'lib qoldi bu turgani. O'sha sovuqlarni ko'rdi, issiqlarni ko'rdi. Bir yilgacha agar bo'lmagar bo'lsa bu otib, po'kkilab qolashdi, mana qarang. Qo'yib, sinab ko'rganimizdan keyin biz o'sha ishlab chiqarib reklama qilishni boshladik. Boshqalarga ham tavsiya qilyapmiz. Juda akkuratni tekis shita turibdi ekan. O'zi birdan bilinadi, 3 oydan keyin po'kkilab qoladi bo'lmagar chiqsa. Mana biranta joyga nuqsonni o'zi yo'q ekan. Mana meshalkalar. Kecha alohida joy kerak emas, tashqarida turib ishlatib olaversak bo'ladi. Endi qilingan joylarni ko'rishni xohlasangiz, boya ham videoda boshida ham aytdik aziz do'stlar, DAS.uz kanaliga o'tasizda ko'raverasizlar, qilingan uylarni, to'g'rimi? Ishlarni hamma jarayoni. Biz endi sexni o'ziga keldik, shuning uchun qilingan uylarni ko'rsata olmadik, imkoni bo'lmadi. DAS.uzga o'tasiz, obuna bo'lasiz, videoda ko'raverasiz, kimni uyi yopishtirgan, qanday fasonga qilgan, ma'qul kelsa, ekraningizga qo'yilgan telefon nomerlarga telefon qilib, gaplashib, uyingizni eng so'nggi zamonaviy fasadlardan qildirib yuborasizlar. Biznes o'rganaman deganlar ham biznesni o'rgatadi akalar. Xo'p, aziz do'stlar, biz ko'rsatishda imkoni bo'lmadi deb aytib o'tdik videoda. Aka yuring, uzoqroq bo'lsa ham shu ko'rsataylik, bir magazinni qilganmiz, shuni ko'rsataylik, gap isbot bilan bo'lsa-da. Shu magazinga keldik. Hozir ko'rsatamiz mana shunday qilib qilingan. Gepki kamin oboy deganlar mana shu bo'layotgan. Sizlar tushirganmi o'zi? Versace fasonlar bilan. Mana qancha vaqt bo'ldi buni chiqarganingizga, qilganingizga? Qancha bo'ldi? Bir oydan oshib 2 oylab qoldi. Ichlarini qilmagansiz, faqat tashqi tomon, ha? Fasadni oboy-ku, bu fasad uchun. Davlat tomoniga ko'p o'ynaydi. Davlat tomoniga. Yo'q, ichkari tomonni ham qilaverasiz agar nima zakaz qilaveradi, ichkarilarga qilaveradi. Ichkariga ular bo'lgani uchun ichkari ko'rinmaydi. Uzar aka, travertindan keyin chiqqan eng zamonaviy so'nggi fason. Bitta aytib o'tdi videoda boshiga ham, hozir ham aytyapmiz mana. Shum chiroyli. Bitta pankaga olgan, undan keyin Qashqadaryo taqdirda. Bo'lam pensiya olgan fasad qilsam deb qoldi-a uyda. Uyda qilib yuboring siz ham deyman shunday. Tayyormisiz? Tayyormi? Uyingiz qayerga? Kitob shahriga. Qimmatga tushib ketasiz hozir yana borsa. Qarang-da, sharoitga. Ha, hozirlar. La, yog'li, baliq. Uyingiz qilgansiz ama.